Dadasi, bugun dam olish kuningiz. Bizni parkka aylantirib keling. Man o'g'lingizni hozir kiyintirib turardim. Mayli. Xo'p, bo'ladi. Maza qilib bir parkda aylanib kelamiz, a? Faqat onam bilan birga. Xo'p. Unda man Jamshidjonni kiyintirib turaman. Xo'p. Onaginam senday yaqin do'st yo'q ekan. Mehringga ko'p umuman gap so'z yo'q ekan. Sen qilgan Исаак Ньютон. Механизмы я пытался создать. Маленький Dadasi, bitta rosa chiroyli ko'ylak ko'rdim. Shuni olib bering. Xo'p. Qayerda ekan? Video House'da ko'rdim. Shuni iloji bo'lsa bugun olib bering. Bo'ldi. Xo'p, bo'ladi. Bugun borib olib beraman. Faqat onam bilan birga. Birgalikda boramiz. Bir soatlarda tayyorgarlik ko'rib turinglar. Xo'p. Kelsa edi. Qarang, chiroylimi? Juda ham chiroyli. Yarashdi senga. Ha, onajonim? Qalay, ko'ylak yoqdimi sizga? Judayam yoqdi. Sizga juda ham yarashdi. Rahmat, bolajonim. Sog' bo'ling, oyijonim. Dadasi, yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi. Voy, dadasi, qarang, mana bu Zumrad restorani juda ham zo'r ekan taomlari. Shu joyga olib boring. Mayli. Qachon boring? Bugun olib boring. Mayli, bugun boramiz. Faqat onam bilan birga. Birgalikda boramiz. Sizlar tayyorgarlik ko'rib turinglar, kechga boramiz. Xo'p. Ana, oyijon, oling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, yaxshi Yaxshi turibsizlarmi? keldingizmi? Charchamadingizmi? Rahmat. Senga syurprizim bor. Nima ekan? Umraga sertifikat olib keldim. Birgalikda boramiz. Siz meni hamma orzularimni ushaltirdingiz, adasi, boringizga shukur. Lekin adasi, oyijonga olmadingizmi? Oyijon bormadilarmi? Yo'q, birga boramiz, kelamiz faqat. Voy, unda men o'zimni sertifikatimni oyijonga beraman. Shunda to'g'riroq bo'ladi. Shunaqami? Shunaqa? Baraka top. Avvalambor, birinchi o'rinda onamga oldim. Har doim onamga birinchi narsani, eng yaxshisini onamga olaman. Voy. Rosa sani bir sinab ko'rdimda. Hani endi meni yaxshi tushunsan. Avvalambor, birinchi o'rinda onam. Voy. Yur, endi oyijonimni xursand qilamiz. Yuring. Oyijon, o'g'lingiz bizga sovg'a olib kelibdilar. Kabaga boramiz, oyijon. Assalomu alaykum, oyijon. Birgalikda boramiz. Nega yig'layapsiz? Yig'lamang, oyijon. Voy bolam, bu kunlarni qancha kutganimni bilasan. Sizni juda ham yaxshi ko'raman, oyijon. Yaxshi ko'ramiz. Ilohim, menga qilganlaring farzandlaringga qaytsin. Onaginam senday yaqin do'st yo'q ekan. Mehringga ko'p umuman gap so'z yo'q ekan.